Manda bitta layk bosib, obuna bo'lib qo'ying. Обязательно bugun dushanba tongi hammamizga xayrli bo'lsin. Qaranglar. 2009-yil 2200 dollar deyapti, aka. Aka to'y qilayotgan, juda pul zarurligi uchun срочно sotilyapti. Marg'ilonda turibdi. Xo'p, to'rtta yumshoq baloni. Holati yaxshi. Endi mashinaga mehr kerak. Bir joyda turib qolgan. Lekin yurish turish, motor, ходовой, коробка ishi yo'q. Turgan mashina. Xo'p. Olasan, minasan desam, hozir achchiqlanib kelib qolmasin. Endi kuzovda ishi yo'q, asosiysi. Kuzovda ishi yo'q. Shu salonni bir химчистка qilib moslash kerak. Kuzov tana turibdi. 1.6 motori, rul gidravliki, ikkinchi поколение gaz, значит, metan temir. Hamma yo'g'i joyida. Aka aytyapti, motor, ходовой, коробка ishi yo'q. Oladi, просто minadi deyapti. O'ziga moslab. 2200 dollarga hozir Matiz beradi, to'g'risi. 2009-yil Nexia 2 2002. Aka, layk bosib, obuna bo'lib qo'ying. Ekran telefon nomeri turibdi. Obuna bo'lish esdan chiqmasin.